Assalomu alaykum birodar azizlar. Mana bu eng qadimiy Balx shahrining nimalaridan biri, madrasalaridan biri bo'lgan ekan. Buni 10 tomonidan quruqlanar ekan. Bu shu 10 tomonidan shu xalqaro yodgorliklar nimasi bularga shu tarixiy nimani saqlash uchun mana shu inshootni qurib ketishgan ekan. Hozir bu eng qadimiy shahar Balxning o'sha vayrona bo'lgan mo'g'ullar vayrona qilgan Balx shahrining qoldiqlari, madrasa qoldiqlari ekan. Mana bu ko'rib turgan qal'alani vayron qilgan mo'g'ullar ekan. Mana bu qizil bayroqlar esa ularni himoya qilib shahid bo'lgan shahidlarning qabrlari ekan. Birodar azizlar, safarimiz davom etadi. Bu siz Balx shahrida, siz Balxning eng qadimiy vayronalarida turibmiz. Allohning qudrati bu vayrona bo'lsa-da saqlab qolingan bu madrasa ekan. Yaqinroqdan bir olchi, rahmatullohi. Yaqindan bir olib, shuni bir ziyorat qilib o'tib ketamiz. Bu Balx shahrining qadimiy Balxning katta bir madrasasi bo'lgan ekan. Xudoni qudrati bilan bu yo'q bo'lib ketish arafasida turgan ekan. Turganda bu o'sha xalqaro tarixiy obidalarni saqlash nimalari bunga mana shu katta tepasiga o'tib ketishgan ekan. Birodar azizlar, biz ham xuddi shunaqangi bir joylarni nimasidamiz. Bizda hozir Axskentda ham xuddi shunday davlat tomonidan va UNESCO tarixiy yodgorliklarni saqlash tomonidan ajoyib ishlarni olib borib, ularni yodgorliklarni tiklanmoqda. Bu bizdagi Namangan shahridagi Axskent qal'asi ham xuddi shunday eng qadimiy qal'alardan biri. Axskentni esa bilganlar biladi, bilmaganlar yo'q. U harbiy qal'a bo'lib, u harbiy qal'ada qilichlar, Damashq qilichi. Aslida Damashq qilichi emas, bizning o'zimizning Axskentda ishlab chiqargan maxfiy qurolxonalardan biri bo'lgan. Shularni topildi va nima qilindi. Agar qiziqarli bo'lsa, kommentariyada yozasiz. Axskent to'g'risida ham ba'zi yodgorliklarni tilga olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.